Hatamiz. Davlat test markazini testlari juda qiyin testlar emas. Agar siz repetitor bo'ladigan bo'lsangiz yoki o'quv markaziz bo'lsa, yoki o'qituvchi bo'lsangiz ham, o'sha o'quvchilarga o'rgatayotganda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan joy. Biz shuni ham tushunmaysanmi deb baqiramiz o'qituvchi. Lekin unaqa emas, tushunmayotgan bo'lsa. Hozir sizga tahlilni ko'rsatib ketaman. Bizda birinchi variantimiz Prince safar. She's busy with her homework. You'd better her alone. Eng katta xatosi abituriyentlarni mancha boshidan o'qib boshlash. Hech qachon kerak emas savolni oxirigacha o'qish. Hech qachon kerak emas savolni oxirigacha o'qish. Qarang, 3 nuqtadan oldinga qaraysiz, bir yoki bitta so'z oldinga va undan keyin so'zga qaraysiz. Ammo abituriyentlarga mana shu tushuncha bo'lishi kerak, tezroq ishlash uchun yordam beradi. Bu test to'liq o'qiganingiz bilan sizda hech narsa o'zgarmaydi. Endi qarasangiz, you'd better degan narsa. Demak, had better degan birikmadan keyin har doim do shakl kelishi kerak. Endi punish, invite, advise, leave hammasi do shaklda kelyapti. Grammatik jihatdan qarasak, A, B, C, D hammasi to'g'ri keladi. Endi tarjimadan qarab olamiz. U hozir uyga vazifasi bilan band, yaxshisi uni yolg'iz qoldirganingiz ma'qul. Maslahat, taklif, jazo. Keyin yana bitta texnika bor. Agar siz birorta variantdagi biror so'zni bilmaydigan bo'lsangiz, hech qachon o'sha variantni belgilamang. Hech qachon. Chunki aynan siz bilmaydigan so'zlarni belgilab qo'yishadi. Ko'pincha shu bo'lsa kerak deb ikkilanib qolish uchun. Bu test psixologiyasi, testologiyada bor. Leave her alone birikmasi. Tamam. Tarjimasi shart emas. To'liq. Keyingisida if I listened to music loudly. You. Endi qaraydigan bo'lsangiz, agar men shunaqa eshitsam has it bothered? O'ylab ko'ring. Have, has. Siz bezovta qilib bo'lganmi? Will it bother? Bezovta qiladimi? Does it bother? Har doim bezovta qiladimi? Will kelajakdagi. Would it bother? Bezovta qilgan bo'larmidi? Endi o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, oddiygina formula if subject did, ya'ni if ega o'tgan zamon shaklida plus subject would do. Bo'ldi, tamom. Bu hozir va kelajakdagi faraz maylini ko'rsatadigan narsa. Mashina ushlab olsak bo'ladi. Qanaqa faraz maylini ushlaymiz? Payt ravishi yo'qligidan ushlaymiz. Hech qanaqa payt ravishi siz shunchaki did bilan kelganligidan. Umuman olganda, if I listen to music loudly, would it bother you? Mana shu variant bo'lishi kerak. Keyingisi. I introduce sober by Jamila, with Jamila, at Jamila, to Jamila. Endi o'ylab ko'ring, men Sobirni Jamilaga tanishtirdim bo'ladimi? Jamila bilan tanishtirdim bo'ladimi? 2 years before they were me. So introduce Sobir with Jamila or to Jamila. Agar bizlar with qo'yadigan bo'lsak, tushunib olishimiz kerak, shu ikkita narsani birgalikda amalga oshirilishi ingliz tilida tushuniladi. Shuning uchun I introduced Sobir to Jamila deydigan bo'lsak, adashmasam, men Sobirni Jamilaga yo'nalish o'sha predlogi bilan chiroyli chiqib keladi. Jamila tomonga qarab qilingan harakatligicha. Agar with deydigan bo'lsak, masalan, men I cut the butter with a knife deymiz. Men pichoq bilan sariqni kesdim. To'g'rimi? Bularni birga tanishtirish haqida gap ketmayapti. Jamilaga Sobirni tanishtirish haqida ketyapti. Two. Keyingisida. Jane, her house painted at the moment. Cook Murphy'dan tushgan. Orttirma nisbat. 40-chi unit atrofida. Juda yaxshi unit bu. Jane'dan keyin, albatta, is having, yoki has had, will have. Xolisi. Grammatik jihatdan to'g'ri keladi, faqat at the moment bor, o'ylab ko'rasiz, tamom. At the moment davomiyligini bergani uchun is having bo'ldi. Tarjimasi ham kerak emas, balovatlari ham kerak emas. Keyingisi, sorry mama broken a plate, you be more careful. Can qo'ysak, ehtiyotroq bo'lganing yaxshi, ehtiyotroq bo'la olasan. Ehtiyotroq o'sha bo'lishing mumkin, ehtiyotroq bo'lishing kerak. Ikkita kerak bor, qarang.
You need be bo'lmaydi, значит shuddan. To kelishga dedikdan keyin. Do you want balloons? He said to the child. Ko'chirma o'zlashtirma gap bilib qo'yinglar abituriyentlar. Har doim ko'chirma o'zlashtirma gapdan savol tushadi. Kamida bitta. Любой DTM testida. Agar siz ko'chirma o'zlashtirma gap haqida haligacha ikkilansangiz, Gaporov muallifligidagi ingliz tili grammatikasi kitobi 299-bet. O'sha yerdan boshlab 10-20 betda yaxshilab yodlab olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, do you want the balloons he said? Mana, bu yerda bosh gap, bu yerda ergash gap. Bosh gapni o'zlashtirma gapga o'zgartirganimizda o'sha umuman bitta ko'chirma gapni o'zlashtirmaga o'zgartirganimizda bosh gapimiz o'tgan zamonda bo'lsa, значит, mana bu bitta zamonga tushadi. Do, значит, did yoki wanted. He asked the child, aytgancha keyin so'roq gaplar darak shakl bo'lib o'tadi. Ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gaplarga o'zgartirganda 5 ta asosiy o'zgarish bo'lishi kerak. Birinchisi punktuatsiya, ya'ni mana qo'shtirmalar tushib ketishligi, ikkinchisi that qo'shilishi, uchinchisi so'roq gapni darak shakliga aylanishi. Shu Gaporov muallifligidagi ingliz tili grammatikasi kitobi o'zbekchada o'shanda chiroyli qilib yozilgan. Muhimi you wanted or he said to the child. Bolaga aytgan bo'lsa he wanted deyishimiz mumkin. Xo'p, he asked the child if he would want. Would bo'lishi uchun mana bu yerda will kelishi kerak edi. He asked the child if he wanted. Bo'ldi, tamam. Mashi. Beramiz biz boshqa variantlarni o'qishimiz chunki mana bu so'roq shaklida. Mana bu qarang. Whether he had wanted bo'lgan, buni bitta tepa zamonga ko'tarsangiz, past perfectdan oldin past simple bordi. Agar did you want balloons bo'lganda, bu keyin had wanted bo'lib o'zgaradi. 7-chi savol. The neighbors apologized. Bu ham ko'k Murphy'dan ham desak ham bo'ladi. To me. Prelog. Tamom, tarjima bitdi. For playing. Variant. Tarjimasi ham kerak emas. If I don't succeed in prelog bilan keladi. Shuni yodlab oling. Mana shunda yaxshi bo'lsam, muvaffaqiyatli bo'lsam. Endi o'ylab ko'ring. Succeed taking, to take demak kerak. Succeed in taking. Tamam bo'ldi. Let me go. Nima bo'lishi qiziqtirmasin. Bir variant. Tarjima shart emas. Ko'pchilik abituriyentlarimiz qiladigan xatosi tarjima qilib o'tiradi hamma narsani. I eng qizig'i repetitorlar ham tarjimasiga qaramaysam etib turdim o'sha tarjimasiga. Birdi. Ham yo'da qaraydi. The onion, the main food. To'liq o'qimaydi. Endi qarang. The onion was already the main food. Yoki the onion had already been the main food. Would have been the main food. Has already been. Endi o'ylab ko'ring, throughout the Middle East for many years deyilgan. Ko'p yillarda for keldimi уже perfect kelishi kerak. Past simple kela olmaydi, was already. Would have been kela olmaydi. Chunki bu faraz mayli ko'chirmaga balobatlarda kelishi kerak. Endi o'ling, has already been the perfect or forga to'g'ri keladi. Lekin o'tgan zamonda emas. Mana 5 million. Bu tamom variant. Gap tarjima ham qilganim yo'q men oxirigacha. Но muhimi tushundim, что for many years borligi uchun perfect berishim kerak. Ikkinchidan gap umuman o'tgan zamon holatida turgani uchun ham beraman. Bo'ldi, B variant. Keyingisida after students from school spent. Umuman olganda the hundreds desek, 100-chi talabalarning 100-chisi kerak. Mas hundreds of students mumkin. Mas hundreds of degan birikma bor. Thousands of 100-lab degan ta'rifni beradi. Bo'ldi, B variant. O'qiganim ham yo'q oxirigacha bo'lmasam. Sizga ham shuni tavsiya qilaman. Oxirigacha o'qib vaqtingizni ketkizmaydi. Kings endi qarang. What if you were? If thinking o'tgan zamon keldimi, значит, bu yerda would keladi. Tamam. Chunki hech qanaqa qaytarish yo'qligidan boya ham aytib o'tdim, o'sha faraz maylida bor. What would bo'ldi. Faraz mayli keldimi, would'ni bosib olaramiz. 11 variant. That was the. Endi qarang. The keldimi, sifat kelsa orttirma darajasi kelishi kerak. Worse. Tamam, davaya. Keyingisi, o'qimadigan savol. That is a girl. Endi mana bu joyda qizil mashinani 106-107 unitlari chiroyli keladi. That is a girl whom brother. O'ylang, whomdan keyin hech qachon ot kelishi mumkin emas. Whose'dan keyin mumkin, what'dan keyin mumkin emas. That'dan keyin esa
Ega kesim kelishi mumkin. Значит, that brother ke. Brother aka kelgan ko'rishga deb tarjima qilinmaydi. O'sha bu o'sha qizki akasi s degan tarjima qo'shildimi? Значит, who's. Abiyoda as bo'ladimi? Balobatda bilmayman, no, короче, who's. Bo'ldi. Savol oxirgacha o'qimadik. Buni shuda. 14. Is your brother o'ylab ko'ras? The sin ahmol. Qo'yadi sinner. Uni ham ahmola qo'yadi chunki qiyoslanyapti. Sinness uni ham ahmola qo'yadi. Bizda javob yo'q, sin bo'ldi. Lekin ozg'inmi, yo'q, sinmi. I miss the concert because o'ylab ko'ras endi. Anybody, somebody, everybody, nobody. Men konsert o'tkazib yubordim chunki hech kim menga aytmadi. Bu sin nobody bo'ladi. Tamom. Oxirigacha ham shu o'qib o'tirish shart emas. Muhimi 15 ta savolni analizini ko'rib oldik. Agar kimdir eshir o'tkazib yuborgan bo'lsa, bilib qo'yish kerakki, meni eng asosiy shu bermoqchi bo'lgan xabarim bugun DTM test analizidan. Birinchidan, hech qachon savolni boshdan oxirigacha o'qimaydi. Ikkinchidan, tarjimaga ehtiyoj yo'qmi, kerak emas tarjimasi. Faqat hammasi grammatik jihatdan to'g'ri-yu, qaysi biri bo'ladi degandagina tarjima kerak. Uchinchisi o'sha 3 nuqtadan oldingi 2 so'z va undan keyingi 1 so'zga qarang. Tamom bo'ldi. Kerak emas boshqa hamma narsani hali keyingi efirlarimizda 16-17 keyingi savollarga o'tib olamiz. Agar sizda savol bo'lsa yoki shu shikoyat bo'lsa mana shu variantlardan bemalol kunlik ingliz bor guruhiga yozib qoldirishingiz mumkin sizlar bilan. Jonas, aytib o'tamiz. Shu bilan birinchi qism. Street tonight, and the people, they were dancing to the music vibe, and the boys, just the girls in their hair, while the shots are in, they're just sitting way over there, and the songs, they get louder, each one better than before, and you're singing the songs, thinking this is the life, and you wake up in the morning, and your hip is twist the stars, where you're gonna... Boy, you're gonna go, boy, you're gonna sleep tonight. And you're singing songs, thinking this is life. In the morning, and your hip is twisted sides. Where you gonna go, boy, you're gonna go, boy, you're gonna sleep tonight. Boy,